Assalomu alaykum azizlar, Amerika ovozi kanalida yana xalqaro hayot dasturi. Washingtondagi studiyada men Odil Ro'zaliyev. 20-noyabr voqealari tafsiloti bilan tanishing. Xabarlarga ko'ra, Isroil va Hamas garovdagi o'nlab odamni ozod etishga qaratilgan kelishuvni qabul qilishga yaqin turibdi. Kelishuv doirasida Isroilning G'azodagi harbiy harakatlari 5 kunga to'xtatilishi, sektorga katta miqdorda gumanitar yordam kiritilishi mumkin. We are not finished. Jarayon yakunlanmadi hali. Kelishuvga erishilgani yo'q hozircha. Erishilishi muqarrar deb o'ylamaslik kerak. Buni amalga oshirishga zo'r beryapmiz. Olg'a siljish bor. Umid qilamizki, kelishuv natijasida ayrim odamlar o'z uylariga qaytishiga imkon bo'ladi, deydi Oq uy milliy xavfsizlik maslahatchisining o'rinbosari Jon Feiner. Turli xabarlarga ko'ra, Hamasning 7-oktyabrda Isroilga hujumi davomida 240 ga yaqin odam garovga olingan. Muzokaralar tafsilotlari haqida gapira olmayman, chunki tabiiyki nozik joylari bor. Tafsilotlari haqida qanchalik kam gapirsak, kelishuvga erishish shunchalik oson bo'ladi. Biroq harakatlar jiddiy amalga oshirilyapti va bir necha kunda kelishuv bo'ladi degan umiddamiz, deydi Isroilning AQShdagi elchisi Michael Gertzig. Bugun Isroil parlamentida Hamasning qo'lga olingan a'zolariga nisbatan o'lim jazosini qo'llash mavzusida munozaralar o'tkazildi. Milliy xavfsizlik vaziri Itamar Ben-Gvirning aytishicha, o'lim jazosi kelajakda 7-oktyabr voqealariga o'xshash qatlaomlarning oldini olishga yordam beradi. Biroq garovga olingan isroilliklarning yaqinlari qonunchilardan garovdagilar ozod etilmaguncha Hamas a'zolarini o'limga mahkum etish masalasini muhokama qilishni kechiktirishni so'radi. Hozir bunday muhokamalarning joyi ham mavridi ham emas, deydi ulardan biri. Isroil tarixida faqat bir odam sud qaroriga ko'ra o'limga mahkum etilgan. Ikkinchi jahon urushi paytida yahudiylarni butunlay yo'q qilish rejasiga daxldor natsistlardan biri Adolf Eichmann 1960-yilda Isroil razvedkasi tomonidan Argentinada o'g'irlanib, Isroilda sud qilinadi va 1962-yilda dorga osiladi. Isroil G'azoda Hamasga qarshi havodan, suvdan va quruqlikdan zarba berishda davom etarkan, sektorda 12 mingdan ziyod falastinlik nobud bo'lgan. BMTning falastinlik qochqinlarga yordam berish agentligiga ko'ra, G'azoda uy-joydan ayrilgan taxminan 900 ming odam BMTga tegishli boshpana va lagerlarda jon saqlayapti. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Al-Shifo kasalxonasi tashqarisida 80 taga yaqin jasad qo'yilgan ommaviy qabr borligiga ishora qiladi. Aksariyat g'azoliklar oilasi g'amida tashvishlanmoqda, kelajakdan xavotirda. Qayerda yashaymiz, farzandlarni qayerda o'qitamiz, ularning kelajagi qanday bo'ladi degan xayollar bilan yurishibdi, deydi BMT vakili Thomas White. Bugun sektorning Xon Yunus shahrida Isroil havo hujumida bir necha bola yaralangan. Ular Nosir kasalxonasiga yetkazilgan. G'azo mutasaddilari Isroil Indoneziya kasalxonasini ham nishonga olganini, kamida 12 odam o'lganini ta'kidlamoqda. Baytlahiya shahridagi ushbu kasalxonada 700 ga yaqin bemor va tibbiy mutaxassisning borligi aytiladi. 2016-yilda tashkil etilgan kasalxona Isroil hujumlarida faoliyatini to'xtatishga majbur bo'lgan. Al-Shifo kasalxonasidan evakuatsiya qilingan chala tug'ilgan bolalarning birinchi guruhi bugun Misrga yetkazildi. 20dan ortiq chaqaloqqa tibbiy yordam ko'rsatilishi kutilmoqda. Al-Shifoda yoqilg'i tugagani bois elektr quvvati uzilgani sabab bir nechtasi nobud bo'lgan. Bungacha ular avval Rafahdagi kasalxonaga ko'chirilgan edi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining vakili Rik Brennan murg'ak go'daklar sog'lig'idan xavotir bildirdi. Ularning barchasi og'ir ahvolda, uzoq yo'l yurishgan, muolaja ko'p vaqt oladi. Ularga juda yaxshi qarashyapti, deydi u. Oddiy xalq esa urushdan charchaganini aytadi.
Urushni bas qilishlarini so'raymiz. Uylarimizga qaytib, odamga o'xshab yashashni istaymiz. Bizga oyni olib berishlarini so'rayotganimiz yo'q, deydi Jabaliya qochqinlari lageridan Xon Yunusga qochgan bir falastinlik. Bugun Saudiya Arabistoni, Iordaniya, Misr, Indoneziya, Falastin tashqi ishlar vazirlari hamda Islom hamkorligi tashkilotining bosh kotibi Pekinda bo'lib, Xitoy tashqi ishlar vaziri Van Yi bilan ko'rishdi. Xitoy azaldan Falastinni qo'llab-quvvatlab keladi. Isroilni G'azodagi hujumlari uchun keskin tanqid qilgan, ammo Hamasning Isroilga hujumini qoralamagan. AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin bugun kutilmaganda Kiyevga tashrif buyurdi. AQShda qabul qilingan davlat byudjetida Ukrainaga pul ajratilmagan bo'lsa-da, Washington Vladimir Zelenskiy hukumatini qo'llab-quvvatlashda davom etishini bildirmoqda. Austinning Ukrainaga safari ana shu siyosat isboti sifatida ko'rilmoqda. Bu AQSh mudofaa vazirining Kiyevga ikkinchi tashrifi bo'lib, birinchisi 2022 yil aprelida urush boshlanganidan 2 oy o'tib bo'lgan edi. G'azodagi mojaro Ukrainaga e'tiborni pasaytirdi. AQSh resurslarining Isroilga qaratilishiga olib keldi. G'arb matbuoti ham Ukrainadagi urushga oldingiga qaraganda kamroq e'tibor qaratmoqda. Afrikaning Liberiya davlatida o'tgan hafta saylovining ikkinchi bosqichida g'alaba qozongan Joseph Boakai saylovda mag'lub bo'lgan prezident George Weahning qator qarorlarini qayta ko'rib chiqmoqchi, jumladan konchilik bobida. Sobiq futbol yulduzi Weah saylovda 78 yashar raqibiga attiga 1% yoki bir necha ming ovoz boy bergan. To be very frank with you, the manager. Kon sanoati mamlakatda jiddiy muammolarga yuz tutgan yo'nalishlardan biridir. Resurslarimiz o'zlashtirilayotganini ko'ryapman. Qazish ishlari olib borilayotgan hududlarda yashayotgan odamlarning turmush tarzi yaxshilangani yo'q. Ba'zilariniki hatto yomonlashgan, deydi yangi saylangan rahbar. Boakai Weahdan oldingi prezident ma'muriyatida vitse-prezident lavozimida ishlagan. Ikkita fuqarolar urushi va Ebola epidemiyasidan haligacha o'ziga kelolmayotgan mamlakatni tiklashga so'z berdi. Liberiya olmos, oltin va temir kabi mineral zaxiralarga boy bo'lishiga qaramay, aholining katta qismi qashshoqlikda kun kechiradi. Ishsizlik, oziq-ovqat va elektr quvvati kamomadi dolzarbdir. Argentinada ham rahbar almashdi. Saylovlarning ikkinchi bosqichida libertarian nomzod Javier Milei raqibi bo'lgan iqtisodiyot vaziri Sergio Massani 56% ovoz bilan mag'lub etdi. Amaldagi prezident Alberto Fernandes nomzodini ikkinchi muddatga qo'ymagan. 53 yashar Javier Milei davlat byudjetini barqarorlashtirish maqsadida xarajatlarni keskin kamaytirmoqchi. Libertarian qarashlarga ega siyosatchi sifatida Milei siyosiy erkinliklar tarafdori, ta'lim va sog'liqni saqlash tizimlarini xususiylashtirmoqchi. Davlat aralashuvini cheklash va pul kredit siyosati masalasida konservativ siyosatni targ'ib qiladi. Milei markaziy bankni yopib, milliy valyuta pesodan voz kechmoqchi. Iqtisodiyotni dollarga o'tkazishni istaydi. Yangi rahbar abort amaliyotining ashaddiy tanqidchilaridan. Milliy rahbarligida tashqi siyosatda jiddiy o'zgarishlar kutilmoqda. U Xitoy va Braziliyani tanqid qilib, kommunistlar bilan ish qilmaslikka so'z bergan. AQSh bilan yaqinroq aloqada bo'lishni istaydi. Argentinaning BRICS tashkilotiga qo'shilishiga qarshi ilk xorijiy safarini AQShdan boshlamoqchi, so'ng Isroilga bormoqchi. Azizlar, xalqaro hayot dasturidan o'rin olgan lavhalar mana shulardan iborat. Sizlar bilan ertaga ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Salomat bo'ling.